Assalomu alaykum, YouTube kanal kuzatuvchilari. Mana bugun bir quyonchalarimiz konkurs qilamiz inshaalloh. Shu quyonchalarimiz to'rtta. Konkurs qilamizki, konkursimiz shunday bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar albatta obuna bo'lib qo'yib, quyonlarga o'sha videoga like bosib, kommentariya yozib qo'yasizlar. Kimni kommentariyasi ko'p like yig'sa, bu konkurs 10 kun davom etadi. 10 kun ichida belgilanadi g'olib. Kimi kommentariyasi ko'p like yig'adigan bo'lsa, shu to'rala quyonchalarni o'sha odamga sovg'a qilamiz. Inshaalloh bugundan boshlanadi. Albatta obuna bo'lib qo'yasizlar. Birinchi o'rinda layklarni bosib, kommentlarni yozasizlar. Kimi kommentariyasi yaxshi chiqib, ko'p layk yiqqan odamga albatta inshaalloh shu quyonchalarni beramiz. Quloqlari kalta, карлик quyoni, декоративный, sifati juda chiroyli. Nomerlarimiz shu nomerda bo'lamiz. Hammaga omad. Sog' bo'linglar. Hamma yutib olishga harakat qilinglar. Inshaalloh quyonlarimiz go'zal.